Aka, Said Akbar Uz kanali yangi ekan, aka. Layklarni bosib, obuna olib qo'ysa, aka, 6 million 200 mingdan 10 million 500 minggacha mol bor, aka. Layklarni bosib, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmas, aka. Mollar bir qator ko'rsatavering. Assalomu alaykum, Said Akbar Uz kanalining ashaddiy obunachilari. Xudo xohlasa, mana 14 yasharli Ro'shonboy ukamni xonadoniga ham kelib oldik. Xudo xohlasa, bu yerda xunojon novvoschalar bor ekan, chiroyli qilib sizlarga yoritib berish maqsadida bu yerga tashrif buyurdik. Xudo xohlasa, hop, 12 bosh bor ekan. Bu yerda buzovchalarimiz hozir novvosi qancha, xunojini qancha, bir chekkadan Ro'shonboy bilan birga hamkorlikda chiroyli qilib narxlarni yoritib beramiz, xudo xohlasa. Ro'shonboy Assalomu alaykum. ukam, Bajaring qalaysan? yaxshimi, aka? Tuzukmisan? Tuzukmisan? Charchab qolmayapsanmi? Aka, mollarni любитель chempionlari olib keldim, aka. Aka, kanalimiz yangi, kanalimizda biz ham yangimiz, aka. To'ppa to'g'ri. Layklarni bosib, kanalga obuna olib qo'ysin, aka. Aka, Bo'pti-da. 6 million 200 mingdan 10 million 500 minggacha mollar bor, aka. Qani, Ro'shonboy, bo'lmasam o'sha maqtangan mollaringni qaysi tomondan Aka, ko'rsatasan? Mana shu yerdan ko'rsataman. Bo'ldi, ko'rsatchi Aka, ashuni. mana. 6 million Xunojina, Ro'shonboy, bu. Hop, 90 bo'y, aka. O'zini tashlab olyapti, 90 ga olishaveradi. 90 chiqyapti-yu, 90 plyus yozdi. 90 ga olishaveradi, aka. Hurmatli obunachilar, bo'sh qop bu. To'ldirish kerak buni. Aka, Aybi oriq, ko'ngli aybi yoriq oriq. degani shu. Shu, aka. Bo'ldi. Narxi qancha, Ro'shonboy? 6 million 200 ming. 6 million 200 ming. Ha. Bo'ldi, Ro'shonboy. Keyingilarni qaysi biri? Aka, mana. Aka, Hop. keyingilarga mana shu ikkitasi, mana. Hop. Sariq qonnoq bilan. Aka, bo'yi 80 plyusga olishaveradi, 90 chiqyapti, aka. Bu birinchisi. Aka, mana 90, aka, shu. Hop. Aka, ikkalasi. Ikkalasi. Ikkovi ham novvosmi, xunojinmi? Ikkalasi ham novvoscha, aka. Akalar, mana novvoschalarni o'ta ko'rib qo'ying, mana. Kallalar, og'iz, burunlari ham, xudo xohlasa, hamma yoq ideal holatda. Xo'p. Ro'shonboy, bular narxi nima deysiz? Aka, mana. Narxi, aka, Qo'lni beringchi. 20 million 300 ming. 10 million 150 ta. 10 million 150 ta. Ha. Mayda chudamisiz? 20 millionga mana bor, aka. 20 millionga xursandmisiz? Bor, Bor, aka. aka. Akalar, 20 million so'm. Ro'shonboyga telefon qilib, sekin olaverasizlar kelishib. Mana, aka. Aka, 3 ta bo'yda. 80 plyus, aka, bo'yi. 85 plyus, aka. Ro'shonboy, bittasini o'lcha, uchalasi bir xil ekan, qiynalma. 80 plyus, aka. 80 plyus 80 plyus. O'shanadir haligi hammasini o'lchashing shart emas, chunki buni realni o'zi ko'rinib turibdi, xudo xohlasa. Uchtasi bittami, beshtasi bittami? Uchtasi bitta. Xo'p, uchala novvoschalarimiz. Novvoschalar. Qancha bo'ladi ularning? Aka, Bir joyga. 31 millionga telefon qilaman ayrim. Uchalasini 31 million. Ha. 30 millionga telefon qilishaversin. Nima deding? Aka, obunani bosib, layklarni bosib, kommentariyaga otangir amal. Bam, baraka. Hurmatli obunachilar, 10 million so'mdan bo'ldi, mana. Oyoq qo'llarini ko'rib olaverasizlar. Hamma yo'g'i. Aka, tanlab olishga ham telefon qilishaversin. 200 ming, 300 ming, 500 ming aqa-baqa, aka. Plyusi bor, ha? Plyus minusi bor. Bo'ldi. O'rtadagini plyusi bor, o'zi aytib turibdi. Ha, o'rtadan plyusi bor. Ikkala xunojinchalarchi. Ikkala xunojincha, aka. Bo'ylari 80 plyus ularni ham. Ya 85 mi? 85, aka. 85 plyus bo'lsin, ana, Ro'shanboy. Mana, aka. 85 plyus. Endi Ro'shanboy bu metrlab o'lchamaydi, просто Aka, uydagilar material. haligi taqqoslagan. Material emas, aka. To'ppa to'g'ri aytasan. O'sadigan narsa, aka. O'sadigan narsa. Bunday mo'ljallarga bunday qilib qo'llarni qo'yib to'g'irlab olgan, xolos. To'g'ri aytyapsan. Aka, narxi Hop. 15 million 300 mingga telefon qildim qo'yib. Ro'shanboy, menga qara, akasini ukasi 300 ming, 500 ming deb gaplashmaylik ikkovimiz. Menga birinchi marta qo'yyapsan kanalimga To'g'ri, hali. aka. Masalan, 15 million 500 mingga 15 million 400 ming dema. Ya 15 millionni 15 million, aka. Man mana. Anaqa haligi nima, obunachilarga ham haligi bo'lsin. Bo'ldi, aka. Asli onlayn sotishni sababini bilasan sen. Asli o'zing savdogarda o'g'lisan-da hali. Ha. Просто bozorga ertalab chiqilmaydi, telefon orqali onlayn savdo qilib aka. olinadi. Maqsad nima bo'lsa, maqsad senga ham, hammaga ozginadan foyda qolish. Qulay. Aka, Bularchi? ikkalasi. Hop. Bo'ylari 90, sarig'iniki, qorasiniki 90 plyus, aka. Hop. Sarig'iniki qancha bo'yi? Aka, 90. 90. 90 ga 95 da. Buniki 95. Ha, o'shanaqa degin. 90 plyus minus tanishaveradi. Aka, narxi 16 million 500 mingga telefon odamga xayr bor. Voy, men senga nima dedim hozir? Bo'ldi. Jigarim, mana uni qara, xursandchilik bilan, rozi rizochilik bilan. 16 million so'm kam bor ekan. Bor aka. To'g'risida ana Ravshanboy, sen bilamiz. Sen dadanglar bilan qanaqa qadrdan aka ukaman aka. Bo'ldi aka. Qancha ekalab chiroylaring? Bir ikkovi ham qiz bolami ular? Qiz bola aka. Narxi 13 million 500 ming. Voy. Kami jicha bor. Yopishtirib aytganim bo'lsa, yopishtirib aytib beraman. 13 million 500 kami bormi? Kami bor. Buni Ravshanboy so'ramadim. Bo'ldi baraka. 13 million 500 ming Bor, baraka. Telefon qilgan obunachilarga o'zing chiroyli qilib xayr sunnatib o'tib berasan. 7 million. Yakka pulim kam degan hojata hojonalar. Hop. 7 million 6 million 500 ming aka. Hop. Xudo xolasa mashla xolosmi bugun? Mashla xolos aka. Hurmatli obunachilar, mana mollarni bir boshdan ko'rsatib qo'yaman. Bu 14 yoshli Ravshanboy ukamizga kasbi koriga Allohim baraka bersin denglar. Buni uni kanalimizga kirib ko'rayotganda shu o'ng qo'limni mana Xudo xolasa yaxshi niyat bilan bizni kanalimizga ozgina motivatsiya bo'lib qoladi. Likelarni bosib, obunachi tugmachalarni bosinglar. Hammamizni ham topganlarimiz yaxshiliklarga, to'y tomoshalarga ishlash nasib qilsin. Ravshanboyda ham Parvardigorim bozorini rivojini bersin. Bundan keyin daromadlar ham Ravshanboy yaxshi kunlarga Yaxshi kunlarga ishlash nasib qilsin aka. Obunani bosib, likelarni bosib, esdan chiqarman aka. Bo'ldi aka. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. To'xta. Hurmatli obunachilar, buni novvochchalarimizni mana 16 million 16 million qo'ydik. 16 million. Buni bir jupga 16 million qo'ydik. Xo'p, mana bu yerda mana uchtasini qancha qo'ydik Ravshanboy? Mana ikkalasini 15 million. Ikkalasini 15 million so'm savdosi bor. Buni uchalasini 30 million qo'ydik, ha? 30 million. Buni 20 million ikkalasi. Ikkalasini 20 million qo'ydik. Buni ikkalasini 13 million 500 ming. 13 million 500 ming. 6 million 200 ming. 6 million 200 ming qo'ydik. Hurmatli obunachilar, bu Ravshanboy ukamizni manzili Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'i Shavon mahallasi. Xo'p, 2026-yil 11 aprel hafta kuniga shanba kuni syomkamiz bo'lib o'tyapti. Aloqaga chiqaverasizlar. Alloh xohlasa hammalaringga ham omad Likelarni tilayman. bosib, kanal yangi obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin.